Vaqt qisqa, savollar ko'p. Maqsadlar esa O'zbekiston uchun. 5 ta siyosiy partiya raislarining turli rakursdan qaralgan g'oyalari yangicha formatda ko'rinish beradi. 5 oktyabr soat 18:00 da O'zbekiston Milliy teleradiokompaniyasi hamda Xalqaro press klub hamkorligida tashkil etilayotgan siyosiy partiya raislari va saylovchilar uchrashuvini O'zbekiston 24, Yoshlar, Mahalla, O'zbekiston, Toshkent, Madaniyat va Ma'rifat telekanallarida o'zbek tilida, Dunyo bo'ylab telekanalida rus tilida, Foreign Language kanalida ingliz tilida, Qoraqalpog'iston telekanalida qoraqalpoq tilida tomosha qiling.